Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana transformer divanimiz tayyor bo'ldi. Ichini razmerlariga kelsak, 1.40 joy egallash, 1.75 joy egallaydi. Funksiyalarni ko'rsatib o'tamiz. 68 ga 1.71 bo'ladi stoli. Mana ikki xil funksiyada turadi, спинка larni yotaverasiz, sal tikkaroq. Mana bu odam bemalol foydalanib o'tirsa bo'ladi, keng inshaalloh. Ishlashlari yengil, asosiysi. Mexanizmlari 100% российский mexanizmda bo'ladi inshaalloh. Yog'ochlari 100% сосна. Mana baquvvatlilari 100% temir. Qayrilib bukilib ketmaydi, xudo xohlasa. Bu mana sifatli bo'lgan holati. 1.40 ga uzunasi 2 metr bo'ladi. Kimga shunday sifatli mebellar kerak bo'lsa, pastdan bilan aloqaga chiqa olamiz. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor, pullik.